Assalomu alaykum aziz yoshlar. Men Abu Nasr Farabiy. Bugun siz bilan Sharq falsafasining nurli olamiga sayohat qilaman. Bugungi darsimizda inson kamoloti, axloq, adolat va ideal jamiyat qurish tamoyillari haqida batafsil suhbatlashamiz. Bilim inson ruhining nuri. Busiz haqiqiy baxtga erishib bo'lmaydi. Chunki aql dunyoni anglashning asosiy qurolidir. Bilim insonni jaholat zulmatidan xalos etadi. Inson aql va idrok orqali koinot sirlarini anglaydi va o'zining asl mohiyatini tushunadi. Aql bu Tangri tomonidan berilgan eng buyuk ne'matdir. Men fanlarni ma'lum bir tartibda tasnifladim. Tilshunoslik, matematika va fizika kabi fanlar bir-birini to'ldiradi va haqiqatga yetaklaydi. Mantiq barcha fanlarning kalitidir. U bizga to'g'ri fikrlashni, xatoni haqiqatdan ajratishni va fikrlarimizni tartibga solishni o'rgatadi. Inson faqat bilim bilan cheklanmay, ruhini axloqiy fazilatlar bilan boyitishi kerak. Yaxshi fe'l-atvor bilimni ezgulikka xizmat qildiradi. Ruhning pokligi bu komillikka eltuvchi yo'ldir. Axloqi bo'lmagan olimning ilmi jamiyat uchun foyda keltirmaydi, aksincha zarar berishi mumkin. Insoniyatning oliy maqsadi baxtga erishishdir. Haqiqiy baxt esa faqat ma'naviy kamolot va aqliy mehnat orqali qo'lga kiritiladi. Adolat har bir narsani o'z joyiga qo'yishdir. Jamiyatning barqarorligi har bir fuqaroning adolat tamoyillari asosida yashashiga bog'liqdir. Mening Fozil odamlar shahri asarimda ideal jamiyat va mukammal davlat boshqaruvi haqidagi falsafiy orzularim bayon etilgan. Fozil shahar bu barcha a'zolari bir-biriga yordam beradigan, umumiy baxt uchun birlashgan, sog'lom va barkamol tana kabidir. Tanamizdagi har bir a'zo qanday qilib butun vujud uchun xizmat qilsa, Fozil shahardagi har bir inson ham jamiyat manfaati uchun intilishi lozim. Ideal jamiyatning rahbari bilimdon, jasur, adolatli va fozil bo'lishi shart. U o'z xalqini faqat ilm nuri va adolat kuchi bilan boshqaradi. Afsuski, johil shaharlarda odamlar faqat o'z manfaati va boylik ortidan quvadilar. Bunday jamiyatlar ma'naviy inqiroz va halokatga mahkumdir. Fozil jamiyat qurishning yagona yo'li yosh avlodga to'g'ri ta'lim berishdir. Har bir bola o'z qobiliyatiga qarab bilim olishi kerak. Ustoz nafaqat bilim beruvchi, balki axloqiy o'rnak ham bo'lishi lozim. Ta'lim va tarbiya uyg'un bo'lgandagina inson haqiqiy kamolotga erishadi. Men musiqani ham fan darajasiga ko'tardim. Musiqa inson ruhini tarbiyalaydi, qalbni poklaydi va fikrlarni tartibga solishga yordam beradi. Koinotdagi buyuk tartibni anglash orqali biz borliqning cheksiz hikmatini va yaratuvchining cheksiz qudratini yanada chuqurroq tushunamiz. Sharq uyg'onishi davrida ilm-fan mislsiz rivojlandi va butun dunyo tamadduniga ulkan va unutilmas hissa qo'shdi. Biz bu merosni asrashimiz shart. Bizning qoldirgan falsafiy merosimiz bugun ham o'z qimmatini yo'qotmadi. Siz aziz yoshlar, bu merosni chuqur o'rganishingiz va boyitishingiz lozim. Siz kelajak binokorlarisiz. Bilimingiz va axloqingiz ertangi kunning qanday bo'lishini belgilab beradi. Men sizning buyuk kelajagingizga ishonaman. Har biringiz o'z qalbingizda fozil shahar barpo eting. Adolatli, bilimga tashna va vatanparvar bo'ling. Doimo sog' va omon bo'ling. Bilim nurning o'zidir. U zulmatni haydaydi. Uni asrab avaylang va doimo izlanishda bo'ling. Salomat bo'ling, azizlarim.